Assalomu alaykum. Excel dasturiga oid testlarning yechimlarini ko'rib o'tamiz. Ushbu diagrammada ma'lum davrlarda savdo do'konida sotilgan 3 ta mahsulotning miqdori haqida ma'lumot berilgan. Quyida ko'rsatilgan diagrammalardan qaysi birida ko'rsatilgan 3 ta davr sentyabr, oktyabr va noyabr mobaynida sotilgan sholi va arpaning birgalikdagi ulushi to'g'ri ifodalangan. Demak, shol bilan arpaning birgalikdagi ulushini ifodalagan diagrammani topishimiz kerak ekan. Demak, har bir oyda 3 tadan ustun berilgan va ikkinchi ustun bizda sholi, uchinchisi arpa. Qiymatlarini yozib qo'shib olamiz. Bu yerda 40 ga teng, bunda 60 ga teng. Bunda 100 ga, 60 ga. Bunda ham 100 ga, 60 ga teng. Jami qiymatlarini umumiyni hisoblasak, umumiy miqdori 160, 160, 320, 100, 420 ekan. Birinchi bo'lagimiz 100 taqsim 420. Bu 0 taqriban 24. 0,24. Ikkinchi bo'lagimiz 160 taqsim 420. Ya'ni 420 dan 160 ni tashkil etadi. Bu 0,38. Uchinchi bo'lagimiz ham 160 taqsim 420. 0,38 qismi. Endi birinchi diagrammaga qarasak, bu qismlarda ifodalanmaydi. Chunki bittasi bu yerda 50% atrofida. Ikkinchisi teng 3 ga bo'lingan, har biri 33% dan. Bu ham xato. S javobga qarasak, birinchi sentyabr oyi tasvirlangan, u 50%. Ham xato. D javobda birinchi sentyabr 24%, keyingisi ikkitasi teng 8%. 38% dan ifodalangan. To'g'ri javobimiz D javob ekan. Endi buni yechmay turib ham aniqlash mumkin edi. Yuqoridagi qiymatlarni hisoblasak, ikkita 160, 100 chiqqandan keyin shunga qarab ham topsak bo'lardi. Keyingi testimiz A2, S2 diapazon bo'yicha diagramma hosil qilingan. Bir katakchadagi raqam qanday qiymatga ega bo'lganda ko'rsatilgan diagramma hosil bo'lar edi. Bir qiymatni topishimiz kerak. Buni noma'lum x qilib belgilab olsak, diagrammadan ko'rinib turibdiki, uchala katakchalardagi qiymatlar o'zaro teng. A2 bilan S2 ni o'zaro tenglab
B2 ni qiymat, B1'da qiymatini topamiz. 48 minus B1'da x dedik, bu ikkita B1 ko'paysa x kvadrat ko'paygan 5 teng 48 minus 15 x. 48lar o'zaro qisqarib ketadi. Minusdan 5 ga bo'lsak, tenglikni ikkala tomonini x kvadrat teng 3x. Tenglamani yechimlari x birimiz teng 0, x ikkimiz teng 3. 0 ni olib borib B1ning qiymatlariga qo'ysak qanoatlantirmaydi. Uchala katachani qiymati teng chiqishi kerak. Bundan javobimiz 3 ekanligi kelib chiqadi. Ya'ni B1 katachaning qiymati 3 ga teng bo'lganda shu diagramma hosil bo'lar edi.